Yazgıcı Abdurrahim Ötkür'nün öz namlıq tarihi romanını anlatışını başlayımız. Yaş idik. Uzun səfərgə atlanıb manğandı biz. Endi atqa mingedek bop qaldı ana nəvrimiz. Az idik. Müşkül səfərgə atlanıb çıxqandı biz. Endi çoğun karvan ataldı. Kaldırıb çöllerde iz. Ay bu kunlarda ölüm degan nima qariq tugaga o'xshab qoldi. To'g'ri, uni joduga beshig'i salla o'rab, pariji to'n kiyib olgan tog'dan tulki ishtaligini nimadan bilay? Uyg'urlarda qushnidan aldaydi. Odamni so'zlagan maqol borligi Petr inilarga ma'lum. Ammo da yurtni qo'yib, Urumchiga chiqmaydigan ish edi. Ofatni tugitib, yurtning omonligini saqlash maqsadida 6 sentabr kuni harbiy sud ko'mirni etib tashlashga hukm chiqardi. Muqaddima. Qadam izi birovning mong'olligini ko'rsatdi. Mahmud Kashg'ari. Yaş idik. Uzun səfərgə atlanıb manğandı biz. Endi atqa mingedek bop qaldı ana nəvrimiz. Az idik. Müşkül səfərgə atlanıb çıxqandı biz. Endi çoğun karvan ataldıq. Kaldırıb çöllerde iz. Kaldı iz çöller ara. Gahi davallarda yana. Kaldı nini arıslallar, dəşt çöldə qabrisiz. Qabrisiz qaldıydı mən, yulğun qızarğan dalıda. Gül çiçekki pörkünür, tağlı baharda qabrimiz. Kaldı iz, kaldı mənzil, kaldı uzaqda həmmisi. Çıksı boran, kötüsü kumla, hem kömülmez izimiz. Toxtumaz karvan yoluydun, gerçi atla bek uruk. Tapqısı hiç bulmasa, bu izni bir gün, nevrimiz ya övrimiz. Hürmetli kitapxon. Şundaq g'azallarni yangritib, bepayon dalalarda ko'milmas izlarni qoldirib o'tgan karvonlar yurish boshlagan chog'larda balki siz tex tug'ilmagan yoki tug'ilgan bo'lsangizmi, tol chiviqni ot etib o'ynab yurgan bo'lg'aydingiz. Kim biladi? Balki shu yurishlarning birarida qor bo'ronda uchqur otlarga mingan azimatlar bilan birga jang maydonlarida qilich o'ynayotgansiz. Yoki ingizlarni ko'krikingiz bilan tilg'ab, cho'chaklardagi ajdaholardek og'zidan o't chiqib turgan potaylarga o'zingizni urganda badaningizning bir yeri pish qilib, o'zingiz shirin uyquga ketgandek bo'lib qolgansiz. Endilikda bo'lsa, badaningizdagi totuqlarni har ko'rganda shu kunlar yodingizga kelib, cho'lib qo'ydigansiz. Kim biladi? Balki bayılı sizni xush chaqchaqlar bilan kuldirib o'ltirgan sardishingizni bir damdan keyin yulg'un tuviga ko'mib qo'yishga to'g'ri kelganda ko'zlaringizdan taram yoshlar to'kilgandi. Yoki qorong'i kamerlar yutib ketgan yo'ldoshlaringizni har asliganda yurak bog'ringiz ezilib ketidigandi. Kesilgan boshlar, to'kilgan qonlar, daryo oqqan yoshlar. Şundaq. Bularning hammasi o'tmish, hammasi tarix, hammasi yo'ruq dunyo uchun bo'lgan ishlar. Chunki u chog'larda dunyo bakmi qorong'u edi. Bu qorong'u zulmatdan qutulib, yo'ruqlik yuzini ko'rish uchun bak uzun manzillarni besib,
osmon palak davollardan ishq to'g'ri keladi. Xuddi Maksim Gorkiy aytgandek, Dankoga o'xshash fidokor yo'lboshchilar lozim edi. Jangalliq shunda qorong'ulashdiki, dunyo yaralgandan buyon qancha qorong'u kechalar o'tgan bo'lsa, go'yo shularning hammasi bu yerga yig'ilgandek bo'lib qoldi. Danko birdalla o'zining ko'ksini qo'li bilan yordida, yuragini yo'lib olib, beshidan igiz qilib ko'tardi. Yurak xuddi kunga o'xshash, hatto kundanmi yo'riqlab bo'ldi. Mana endi odamlarga bo'lgan ulug' muhabbat mash'ili bilan yo'rg'an butkul jangalliq jimjit bo'lib qoldi. Qorong'u zulmat yo'riqchilikdan qochib, jangalliqning ichkirisidagi sisiq sozliqqa berib tiqildi. Qadimki Italiyada qullar orasidan chiqqan Spartak, Xuanxe daryosi bo'ylaridan chiqqan Bahodir Shoh Li Zicheng bilan Taypunam zamonasining samoviy shohi Xuan Xiuquan, Kon Rossiyadagi Kazaklardan chiqqan Settan Razin bilan Yemilyan Pugachev, Shturpan shahridan chiqqan Rahmatulloh bek bilan Qumul tog'laridan chiqqan Temir Xalpimo shu Dankoga o'xshaydigan kishilardan edi. Temir Xalpa Jungoda 2700 yil hukm surgan feodal xalqqa xotim berib, vatan zaminida tunji qitim jumhuriyat bayrog'ini tiklagan Shinxay inqilobining ilhomi bilan Tianshan etaklaridimi inqilob bo'ronlari boshlanganda Uyg'ur xalqi ichidan chiqqan ajoyib jasur bo'ron qushi edi. Uning parvozi bilan Qumul diyorida boshlangan bo'ron har millat xalqining qo'llab-quvvatlashi bilan shundoq kuchayganki, 300 necha yillik Qumul vangliqining qo'yqapqa o'xshab ketadigan surlik ordisi bilan Urumchi jangjunglarining qora darvozaliq yamullari zilzilga kelib, gum bo'lishga oz qolgan edi. Tarixdagi bir muncha dehqonlar qo'zg'olonlariga o'xshash, bu qo'zg'olon ham murodiga yetilmagan bo'lsa-mu, Van ordilari bilan jangjung yamullarini gum qilishning mumkinligiga keng emgakchi xalqni ishondirib, ularga kuch va umid baxsh etdi. Ochiq savoqlarni berib ketdi. Shuning uchunmi Temir Xalpa 70 necha yildan buyon Qumul xalqining og'zida doston bo'lib kelmoqda. Bu kitob ana shu Temir Xalpaga beg'ishlanadi. Bir kun bo'lmasa, bir kun qisos olasan. Shuning uchun yashash kerak, yashash kerak. Xudoyim menga bergan qiz. To'g'ri, bu qizning egisi yo'q. Nima qilsam qilaman ekan? Bu haqoratni ko'rdinglarmi? O'lganning ustiga tepgan degan shu emasmi? Qanday chidab turibman? Aytinglar-chi. Endi nima qildim?